Toxundu, bu qəlbimə toxundu. Hər pisi var həyatda, fərqi yoxdur. Hozir beradi. Hadi ichib olsin, beradi. Ichib ber, pachanga, apchanga ber, dugonangga ber. Sığın ona, işine bak, olma beyni dumanlı. O'shanda aytganman, oyi, sachoq qo'yaymi aytgandim, ikkita qo'y debman. Nima qilayotganim esimdan chiqib qoldi. Mana yerda ham dumalatib keyin qarab ketdida. Qayerdan kelib qolgan?